O'rta kurash safar. Zohid Farg'ona kurashatgan yigit bo'lsa kesin. Kesin. Agar tirayotgan odam bo'lsa qo'shib olishtiramiz. Agar bitta misol mutlaq qovoq bo'lsa taylaymiz. Zohid Farg'on eski qadimiy usulni qo'llab 3 marta davrani aylanasan. Agar hech kim bo'lmasa senga katta zotni qo'yamiz, beramiz. Bo'lsa olishasan. Kiyinib kel, Zohid Farg'on. Ana shunday-da.